Kattaqo'rg'on tumanida ta'lim tizimini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilib, ta'lim muassasalarining moddiy-texnik bazasini mustahkamlash, zamonaviy sharoitlar yaratish borasida izchil ishlar amalga oshirilmoqda. Shu maqsadda bugun tumanda bir qator maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari qurilib, ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Jumladan, Mundion mahallasidagi 17-umumta'lim maktabining qo'shimcha binosi 1 milliard so'm mablag' evaziga ta'mirlandi. Bu yerda ta'lim jarayonini yanada samarali tashkil etish uchun zamonaviy o'quv xonalari yaratildi. Kadan mahallasidan 790 o'rinli 15-umumta'lim maktabda esa 6.2 milliard so'm mablag' evaziga kapital ta'mirlash ishlari olib borildi. Ushbu islohot natijasida maktab o'quvchilari uchun yanada qulay va zamonaviy ta'lim muhiti yaratildi. Nayman mahallasidagi 62-umumta'lim maktabiga 1.3 milliard so'm mablag' evaziga 140 o'rinli qo'shimcha bino qurildi. Yangi bino maktabning o'quv-tarbiya jarayonini yanada samarali tashkil etish imkonini beradi. Shuningdek, Yangiobod mahallasidan 3,5 milliard so'm mablag' evaziga 120 o'rinli yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilib, foydalanishga topshirildi. Bu yerda bolajonlar uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan bo'lib, bog'cha zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan. Ochilish marosimlarida tuman hokimi Jamshid Nasriddinov, hokim o'rinbosarlari, mahalla faollari, ta'lim muassasalari jamoalari va ota-onalar ishtirok etdi. Ular ta'lim tizimidagi bu kabi islohotlarning ahamiyati haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirib, bunday loyihalar yosh avlodning kelajagi uchun muhim ekanini ta'kidlashdi. Kattaqo'rg'onda olib borilayotgan ushbu ishlar yoshlarga sifatli ta'lim berish, ta'lim muassasalarining infratuzilmasini takomillashtirish va zamonaviy sharoitlar yaratishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlarning amaliy ifodasidir. Bayramingiz muborak bo'lsin. Assalom Navro'z.